Mashinani kalitini tantanali Asliddin akamizning oilalariga topshiramiz. Muborak bo'lsin, bitta qarsak bo'lsin. Mashina bilan tabriklaymiz. Bo'lsa, mana mashina olib keldik, Farg'onadamiz, do'stlar. Xudo xolasa, bu mashinalarni o'zim topshiraman deb, u Dubaydan Qilayotgan ishlarini xayrlisini bersin. Amin aka. Allohim o'zini muhabbatiga oshno qilib, mana shu qishlog'imizda shunaqa bayramlar ko'p ko'p bo'lsin, hamma odam yutaversin. Allohim bolalari o'ynasin, mana shunaqa chiroyli mashinalarda yutib olsin. Hammaga nasib qilsin. Meni ham o'g'limga nasib qilib, yurim nasib qilsin, iloyim. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ko'nglingizdagi bor gapni bosib aytavering, aka. Не то joy bo'lsa qirqamiz. Hammalaring. Zamon bo'lsin. Kichkina o'g'lim Hali Rossiyadan kelayotganda yana o'ynaydi, olib kelsa, qo'llarni shtraf qo'yaman, keyin yana kattaroq mashina kelganda olib qo'yasiz. Mashinani kalitini tantanali Asliddin akamizning oilalariga topshiramiz. Muborak bo'lsin, bitta qarsak bo'lsin. Mashina bilan tabriklaymiz. Bu birinchi kalit.